Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari, xush kelibsiz. Bugungi videoyimizda nonushta uchun mazali vaflilar pishirishni o'rganamiz. Mana ko'rib turganingizdek masalliqlarni tayyorlab oldim. Buning uchun bizga kerak bo'ladi 180 gram sariyog', 250 mg sut, 300 gram un, 150 gram shakar va 3ta tuxum kerak bo'ladi. Idishimizni tayyorlab olamiz. Va sariyog'imizni olib, 180 gram o'lchab olamiz. Endi sariyog'ni mikser yordamida ko'pirtirib olamiz va unga shakar qo'shib, ko'pirtirishda davom etamiz. Endi bu massamizga sut va 3ta tuxumni qo'shib, ko'pirtirishda davom etamiz. Tayyor bo'lgan massamizga 300 gram un qo'shamiz. Va 2 choy qoshiq razirxli til solib, qoshiq yordamida aralashtiramiz. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. Endi vafelnitsani olib, ozgina qizdirib qo'yamiz. Qiziganidan keyin shotka yordamida ozgina yog' surib olamiz va vaflilarni pishirishni boshlaymiz. Vafelnitsaga xamirni 2-3 qoshiq solamiz va qolip bo'yicha tekislanadi. Vaflilar o'rtacha 3-5 daqiqada pishadi. Endi vafelnitsani ustini yopib, pishirishni boshlaymiz. Pishish vaqt oralig'ida do ochib qarab tursangiz bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, menda hali pishmabdi. Demak, pishirishda davom etamiz. Bo'ldi, 3 minut o'tdi. Endi vaflimiz mana pishgan, ko'rib turganingizdek. Teglari ham chiroyli bo'lib pishgan va tegiga olmaydi. Endi keyingi vaflini ham xuddi shunaqa tarzda pishirib olinadi. Bu tayyorlagan massamizdan 6ta vafli chiqadi. Vaflilarimiz tayyor bo'ldi. Endi uni chiroyli qilib dasturxonga tortamiz. Yoqimli ishtaha.